Tayyormisiz dedi John? Ha oğlum. Qalay ko'rinishim yaxshimi? Ha, juda zo'r. Kelishgansiz. Faqat bitta muammo bor. Qanaqa muammo? Onam sizdan xafalar. Shuncha yildan beri mendan xabar ham olgani yo'q dedilar. Boya amakim oldida ayta olmadim. Ha, to'g'ri. Xafa bo'lishi tabiiy, o'g'lim. Bolam, onang boshqasiga. Yo'q. Unaqa bo'lishi mumkin emas. Olam turmushga chiqmaganlar. Unda yaxshi. Menga bir narsa qiziqdi. Onamni hozir jahllari chiqqan, yana sizni ko'rib battar asabiylashib ketmasmikinlar? Endi ularni ko'ngillarini olishingiz kerak. Bu yoqdan xavotir olma. O'zim boplayman. Qanday qilam? Ashraf, bilasanmi? Senga nimaga aytishim kerak? Sen ishingga boraver, menga manzilini bersang bo'ldi. Ishqilib, onamlarni ko'ndirib olib kelsangiz bo'ldi. Endi sal qiyin bo'ladi-yu, bir amallayman. Men ketdim bo'lmasa. Ha, men sizga lokatsiya tashib qo'yaman. Xo'p. Assalomu alaykum, Ilhom aka. Va alaykum assalom. Yaxshi, o'zing yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Hojar kelmadimi hali? Yo'q, hali kelmadi. Ilhom aka, siz shu yerda o'tirib turing. Meni hozirroq xonada ishim bor edi. Bo'pti, sen ishini qilaver, men shu yerda bo'laman. Yaxshi. Mayli, xo'p. Alo. Alo, assalomu alaykum. Mahmud aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshi dam oldingmi? Ha, rahmat. Qayerdasiz? Qayerda bo'lardim, uydaman. Akam bilan gaplashdingizmi? Yo'q, hali gaplashmadim. Opam gaplashishga ketdilar. Rano opa qayerdan bildilar? Ha, kecha ozgina. Uyga kelib to'polong'imman. Hozir uydagilar hammasi mendan xafa. Opamga ham qattiq gapirib qo'yibman. Nima dedingiz ularga? Kecha bo'lgan ishlarda opamni ayblab qo'ydim. Uf, Mahmud aka, nimaga unaqa qilasiz? O'zimda emasdim, og'zimdan chiqib ketib qopti. Ishqilib, tinchlik bo'lsin. Yana pochchiz ularni birga ko'rib qolib, nimadir boshlamasa bo'ldi. Hech narsa bo'lmaydi. Pochcham jinnixonada-yu. Qarayam, qaravar senim. Ha aka, xop, hozir. Bo'pti Mahmud aka, keyin gaplashamiz. Bo'pti, xop. Opa, yana nimaga telefon qilyapti bu? Ha, eshitaman. Mahmud, yaxshimisiz? Ha, kenaya qalaysiz? Mahmud, ko'rish olamizmi? Bugun boradigan bir ikkita joylarimiz bor edi. Pulini to'layman, ko'rishaylik, iltimos. Bo'pti, qayerga boray? Uyga kelavering, tushaman. Hop, hozir boraman. Ha, aka, chaqirdingizmi? Ha, kalitimni qidirayotgandim, bo'ldi, topdim. Aka, Rano opa bilan uchrashgani ketyapsizmi? Qayerdan bilding? Menga telefon qilgan ekanlar. Hop, ko'rishsam nima qipti? Yana eri ko'rib qolsa, ortiqcha muammo bo'lmasin, deyapman-da, aka. Ha, boshqa ma'noda emas. Qanaqadir oilaviy masalada. Ha, siz bilan ukasi haqida gaplashishga chaqirgan. Senga Mahmud aytdimi buni? Maryam, kechagi ishdan xabarim bor. To'y masalasiga keladigan bo'lsak, avval opangni to'yini qilamiz. Senga hali navbat kelgani yo'q. Keyin yana bir narsani bil. Aking tirik ekan, seni ko'nglingga qaraydi. Bu tarafni o'ylama, xo'pmi? Rahmat akajon. Ortiqcha xursand bo'lma. Yaxshi o'tar. Bo'pti, yaxshi borib keling. Bu Ashraf menga manzilni tashladi-yu, lekin qaysi uyligini aytmadi. Qaysi uy ekan endi? Hakimxon ko'chasi 75-uy.
Kim bor? Hojar? Umuman olganda bunisi yaxshiroq ekan. Mana bunisiga nima deysiz? Sizga qaysi biri yoqsa o'sha? Aytgancha bularni qayerdan topdingiz? Ertalabgacha siz uchun harakat qilib topib chiqdim. Yo'g'ey. Rahmat sizga. Arzimaydi. Qahva damlab kelaymi? Ha? Yaxshi bo'lardi agar achchiqroq bo'lsa. Tinchlikmi? Ha. Kecharos. Ish haqida Gulnoza bilan gaplashib turgandik. Mayli, unda sizlarni bezovta qilmay, hozir olib kelib beraman. Yaxshi. Shart emas. O'zim olib kelib beraman. Qara, bechorani xafa qilding. A, yo'g'i. Kecha uxlamasdan bu narsalarni hammasini men uchun tayyorlabdi. Yo'g'i. Ertalabgacha shularni tayyorlab chiqibdimi? Balkim boshqa maqsadda tayyorlagandir. Sharos. Sen jinnisan, ha? Toming ketyaptimi sen? Menimcha sen qahva damlamoqchi eding. To'g'ri. Hozir achchiqina qilib damlab kelaman. Rahmat. Shuncha yil qayerda edingiz? Nega biron marotaba bo'lsa ham bizdan xabar olmadingiz? Men sizlarni qidirdim. Lekin seni menga Zulfiqorga turmushga chiqib ketgan deyishdi. Buni kim aytdi? Qaysi uyatsiz men haqimda bunday dedi? Men hali buni hisobini so'rayman. Sen meni kechirolsang kechir. Sen haqingda noto'g'ri xayolga borgan ekanman. Siz o'sha paytlarda ham Zulfiqor haqida yomon xayollarga borgansiz. To'g'ri? Sizga turmushga chiqishimdan avval eng ko'p sovchi jo'natgan bu Zulfiqor bo'lgan. Lekin men sizni tanlaganman. Shunda ham mendan shubhalanib yurgansiz. Ha, opa. Ashraf, nima bo'ldi? Uyga boryapsizlarmi? Yo, men bormadim. Dadamni o'zlari ketdilar. Ha, tushunarli. Mayli unda, shuni so'raydigandim. Hozir ofisga ketyapman, bir ishim bor. Xo'p, mayli, kelavering, men ham boraman. Bo'ldi, ke. O'sha paytlarni eslamaylik. Qilgan ishimdan juda afsusdaman. Sendan tashqari yana bir ayolga uylanib xato qildim. Endi meni kechirishimni kutyapsizmi? Umid qilyapman. Hojar. Hozir sen menga keraksan. Juda yolg'izlanib qoldim. Yur, bir katta oila bo'lib yashaylik. Bu osonlikcha bo'lmaydi. Menga vaqt kerak. Meni ham to'g'ri tushuning. Assalomu alaykum. Namuncha kech qolding. Hadichani maktabga tashlab kelgandim. Xo'p, shuni aytib qo'ysang bo'ladi-ku. 5 daqiqadan beri kutib turma, 5 daqiqa. Ehe, bechora, juda ko'p kutib qopsiz-da. Bo'pti, ketdik. Yuring. Yaxshimisan qizim? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, qizim, yur, sen bilan holroq joyda gaplashaylik. Mayli, yuring. Bu ayol nima qilib yuribdi bu yerda? Yaxshimisan? Har doimgidek yana kech qoldim. Nega menga uni qarayapsan? Hech narsa avvalgidek emas. Nima nazar tutyapsan? Nimaga Mahmudni uydan haydadinglar? Nima meni ukam itmidiki uydan haydaysizlar?
Rano, meni ham xabarim yo'q edi. Dadam singlimlar munosabatlarini bilib qoldilar o'shanga. Nimaga unda siz bilib indamadingiz? Singlimga Mahmuddan ko'ra yaxshiroq bola topa olmayman. Ko'zimni oldida katta bo'lgan. O'zimni ukamdek ko'raman. Keyin esa men ularga ishonaman. Ko'chada qo'l ushlashib yurishmaydi. Unda gapingizni ma'qullayman. Ukam unaqa bola emas. Lekin haydab yuborishga marzidigan bola emas. Kecha uyga ichib keldi. Meni ham, buvimni ham haqorat qildi. Mahmud hech ham bunaqa ish qilmasdi. Bo'ldi, bu masalada men o'zim u bilan gaplashib qo'yaman. Ish masalasiga kirsak xavotir olma, men uni o'zim oldimga olaman. Mahmudni uyda o'ralashib yurgani dadamga yoqmagan. Chunki o'sha paytda sen bizni... Ha, to'g'ri. Men sizlarni haydab yorgandim. Lekin o'shanda azador edim. Dadangiz hatto dadamni janozasiga ham kelmadi. Rano, mayli qo'y, eski narsalarni qo'zg'amaylik. Sen nega bunaqa bo'lib qolding? Hech ham bunaqa emasding-ku. Hayot shunaqa tarbiyalab qo'ydi. Tanlagan odami menga xiyonat qildi. Voz kechgan odamim esa hali ham sevadi. Hamma ish o'zimga qolib ketdi. Yo, Solo ham yo'q, Karim ham yo'q. Qayerda yuribdi bular? Hali kelsin, jiddiyroq majlis qilmasam bo'lmaydi. Qayerda nima qilib yuribdi bular bilmayman. Yo, men temirlan yotishini qara. Men taxtal o'tgan kundan beri yotibdi. Men qop nima qilib turibdi bu yerda, ey? To'g'irlab qo'y ishini o'zim. Men mana chiqib yotishini qara. Yo. Qizim, bo'lib o'tgan ishlarda to'g'risini aytsam, tan olaman. Men aybim katta. Mol dunyo ko'zlarimni ko'r qildi. Hattoki akamga qarshi borishgacha bordim. Endi buni hamma bilib qolishidan qo'rqyapsizmi? Bilasanmi qizim? Hayotda eng muhim narsa bu oila ekan. Men shuni tushunib yetdim. Bilaman. Balki hozir aytayotganlarimga ishonmassan. Lekin men chin yurakdan afsus bilan gapiryapman. Sizni qanday qilib kechirish mumkin? Meni onamdan, ukamdan, bir masuma ayolni umr yo'ldoshidan, bir bolani ona mehridan ayirgan odamni men qanday qilib kechira olaman? Men-ku mayli. Yolg'on bo'lsa ham bir soxta otani mehri bilan 30 yil yashadim. Sen Kozimni shuncha ishdan keyin hali ham sevasan? Ha, hali ham sevaman. Bilasizmi nimaga? Chunki vaqt kelganda baxti uchun kurashadi. Sizga o'xshagan tez yengiladiganlardanmiz. Ha, endi biz shunaqa emas. Chunki bizda g'urur bor. Men silmagan joyda qolmaymiz. Istalmagan yurakdan chiqib ketamiz. To'g'ri, men shunaqaman. Lekin men faqat bir kishini sevaman. Meni yuragim ayollarning yotoqxonasi emas. Shuncha ishdan keyin ham Kozimni hali ham sevishda davom etarkansan. Men bu sevgini oldida ojizman. Senga so'z beraman. Boshqa seni hayotingga aralashmayman. Ukamchi, Ashraf bechora necha yildan beri onani mehriga zor bo'lib yashadi. Onam shuncha yil sarson bo'ldi. Sizningcha bular osonlikcha unutiladigan narsalarmi? Bu gaplarni faqat ikkalamiz bilamiz. Bu haqda Ashrafga aytma, iltimos. Men aytmasam ham onam aytadi. Chunki onamni ham ko'p ishlardan xabarlari bor. Men aybimni tan olaman. O'z akamning oilasini buzganman. Sizlarni ajratib yuborish uchun turli yolg'onlarni ishlatganman. Juda katta gunoh qildim. Lola, iloji bo'lsa meni kechir. 30 yillik azobni 30 daqiqada unutib bo'lmaydi. Buning uchun vaqt kerak. Amakini ishga olib borar ekan u. Hozir kelaman. Bo'ldi qiling. O'zingiz ayblamang. Siz meni hayotimga aralashmadingiz. Faqat menga Kozim akani kimligini bildirmoqchi bo'ldingiz. Qaysidir ma'noda bu ham aralashishga kiradi. Lekin men uchun unaqa emas. Menga joningiz achiganda aralashgansiz. Xo'sh, bularni bilib turib, nimaga hali ham Kozimni oldidasan? Hayronman. Lolaga qilganlarini bilasanmi? Lolaning ishida men Kozim akaga shart qo'ygandim. Hammasini bo'yningizga olib qamalasiz.
chiqunizcha kutaman deganman. U nima dedi? Nima ham derdi? Mayli, agar dalil topishsa qamashsin. U qamalib ketsa sen qiynalib qolmaysanmi? Qiynalaman. Qiynoq jinoyatchi bilan yashashdan ko'ra yaxshiroq. Chunki meni vijdonim qiynalyapti. Bu yerda Lolaning otasi, bu yerda Halimaning oilasi. Ularni baxtsizligi evaziga men baxtli bo'la olmayman. To'g'ri aytyapsan. Kimdir ko'zimga ko'ringanday bo'ldi. Amayli. Nimadir ko'ringanday bo'ldi. Nimadir tushib ketgandir. Bo'pti, agar gapingiz tugagan bo'lsa men boray. Yo'q, hali tugamadi. Senga hali g'ulom haqida aytishim kerak. Yur, xonaga kiraylik. Xonada gaplashamiz bemalol. Yur. Yozim, qilgan aybiga qonun oldida javob berish kerak. Mayli Ashraf. Endi men boray. Ko'p gaplashib yubordik. Ichingda shuncha darding bor ekan, mag'rur yurganingga hayronman. Chunki men ertaga xudoning oldiga borganimda uyaladigan ish qilmaganimga aminman. Qozim, qozim, sen Ranoga loyiq bo'lishing uchun avval qilgan ishlaringga javob berishing kerak. Zahringizga iching. To'xta. Qayerga ketyapsan? Nima edi? Sen nima? Chapyoning bilan turdingmi? Ertalabdan beri asabimga o'ynayapsan. Yo'q. Boya anu kotoba bilan turganingizda asablaringizcha joyda edi-ku. Bir-biringizga yaqin turgandinglar. Ha, aytgancha juda ham mos tushar ekansizlar. O'z etishadi-ku, ko'r-ko'ri qorong'ida topadi. Ha, charas. Yana bir marta jahlimi chiqarsang, aytib qo'y, o'zimga javob bera olmayman. Ey, tag'in sizga qilayotgan muomlamni rashk deb o'ylamang. Bu yer ishxona. Agar ko'ngil xushlik qilmoqchi bo'lsangiz, marhamat, ishdan tashqarida qiling. Yaxshi. Unda bugun kechqurun Gulnozni, Gulini. A, yo'q, Guli. U bu joyga boram. Agar xolasang, sen ham borishing mumkin. Charas. Charas. Asabiylashma, bo'ldi. Buni jahlingni chiqarish uchun aytdim. Meni jahlim chiqqani yo'q. O'zingizga jonaqa katta baho berib yubormang. Nega unda jahling chiqyapti? Jahlim chiqqani yo'q dedim sizga. Eshitaman. Alo, Charos, yaxshimisan? Yaxshi. Hozir Azizni ko'rib qolgandim, yonimda turibdi. Qanaqa Aziz? Raqamini so'rayapti. Berma raqamimmi? Alo, Charos, yaxshimisan? Iltimos, uchrashib olaylik. Ey, menga qara. Sen bilan umuman uchrashmayman. Gapim ham yo'q senga, tushundingmi? Raqamimni ham olmagan hech kimdan. Ey, kimsan o'zi? Nimaga Charos bilan ko'rishmoqchisan? Telefonni Charosga ber. Ey, beqa bering. Nimaga siz mening ishlarimga aralashasiz? Nimaga aralashmas ekanman? Kim u Aziz? Sizning nima ishingiz bor? Siz umuman mening ishlarimga aralashmang, xo'pmi? Aralashmang dedim. To'xta, Charos. Oy, Charos. Gapirmay menga. To'xta, gapimni eshit. Ey, namuncha qaysarsan? Ajab bo'pti, kim meni orqamdan? Ey, senga gapiryapman, to'xta. O'chiring ovozingizni. Voy! To'xta. Ay, to'xta. To'xta dedim, kim u Aziz? Sizning nima ishingiz bor? Boring, o'sha kotibingiz bilan ko'ngil xushlik qilishga.
Nima menga xo'jayinchilik qilyapsiz? Men xohlagan ishimni qilaman. Xohlagan insonim bilan gaplashaman, xo'pmi? Xohlagan odaming bilan gaplasha olmaysan. Chunki senga men xo'jayinman. Tushundingmi? Nima? Nimaga menga xo'jayin bo'lar ekansiz? E'tiboring uchun. Bo'lajak turmush o'rtog'ingman, tushundingmi? Nima? Qanaqa turmush o'rtoq? Tuya hammomni orzu qipti. Qo'limni qo'yib yuboring, ketaman. Buzoqni yugurgani somonxonagacha. Nima? Siz hozir meni buzoqqa o'xshatdingizmi? A, sen meni tuyaga o'xshatding-ku? Kechirasiz, biroz adashdim. Siz hech oynada o'zingizni ko'rganmisiz? Sizchi, xursand bo'ling. Maymunga o'xshatmaganimga. Charoz. Nima charoz? Meni eshiting. Bugundan boshlab siz bilan umuman yo'q aloqalarim ham tugadi, xo'pmi? Ye, tugamadi. Tugadi. Tugamadi. Men sizga tugadi dedim. Men senga tugamadi dedim. Men tugadi dedimmi? Demak tugadi. Bilganingni qil unda. Qilaman ham. Men uchun nima qiladi bu qiz? Atis tetmasin-da. Voy jonim, voy belim ey. Voy oyoqlaring sinib ketsin ey. Kimsan ey? Voy, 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 voy. Ye? Oyoqing singur, voy belim. Saydaki? Voy, voy. Qopni ichida nima qilyapsiz? Oyoqing singurlar nima tepasanlar? Mana mundoq qilib turib bit turaymi? Voy, voy belim. Saydaki, nima qilyapsiz bu yerda o'zi? E, chiqmoqchi edim. Anu charoz ustimdan kulmasin deb chidab o'tirdim. Uni bilasan-u, bitta narsani ushlab olsa, o'shani qo'yib yubormaydi. Aka, to'g'risini ayting. Bu yerda nima qilayotgandingiz? Sizga boshqa joy qurib qolganmi? Yaxshi. Xursandman. O'zgarishlar ancha yaxshi. Sizga ham katta rahmat. Bugun ancha yaxshiman. Lekin ozgina asabiylashsam, kasalim xurj qilyapti. Bu kasallikdan butkul qutulish uchun ozgina vaqt kerak. Bosh miya jarohati tez tuzaladigan narsa emas. Shuning uchun bundan keyin o'zingizni ehtiyot qiling. Xo'p. Aytgancha, mana bu sizning telefoningiz. Bu yerga kelganingizni olib qo'ygandim. Ayolingizga bermoqchi edim. Tuzalgandan keyin o'ziga berarsiz dedi. Rahmat, berganingiz uchun. Arzimaydi. Endi bu yog'iga o'zingizni ehtiyot qiling. Xayrlashuv onlarimi? Keling. Key Ashraf. Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Mayli, sizlarni yolg'iz qoldiraman. Sog' bo'linglar. Key, o'tir Ashraf. Mendan nimanidir so'ramoqchimisan? Men bu yerga sendan narsa so'rashga emas. So'rachishga keldim. Tushunmadim gapingga. Hozir Rano bilan ko'rishdim. Nega u bilan ko'rishasan? Sen qanaqa odamsan o'zi, qozim? Bir beva ayolga uylanib, o'zimniki deb shuncha ham qiynaysanmi? Xavotirmi, Rano bilan boshqa maqsadda ko'rishmadi. Rano seni qattiq sevarkan. Uni sabriga, senga bo'lgan sadoqatiga tan berdim. Qozim, sendan hozir bir narsa so'rayman. Rano senga Lolaga qilganlaring uchun qamalasan. Chiqquningacha kutaman deganmi-da? Hatto shuni ham tushunib yetmayapsiz. Mayli. Meni ham tushundi deylik. Lekin meni tushunishim qanaqa bo'lishi mumkin? Shunchalik meni sevarkansiz. Unda Lolaga qarshi biror bir ish qilmaysiz. Agar u nimadir qilmoqchi bo'lsa, indamaysiz. Agar u maqsadiga erishsa, qamalasiz. Men mard ayolman. Sizni chiqqunizcha kutaman. Chunki sizni sevaman. Rozimisiz? Roziman. Agar Lolaga qarshi biror bir ish qilsangiz, meni boshqa ko'rmaysiz. Kelishdik. Agar Lola dalil topib meni qamatsa, chiqqanimdan keyin kelishim aniq bo'lgan joy bor ekan. Ha. Ranoga shunday degandim. Lekin Lola dalil topsa degandim.
اونو خوازم امر علاقه یخشه میره کشرگن قنق وجدان سسن من اوزین ای بینه تن آگن دیب من خیچ قیسه بر انگیز دلیل یخ قولیندن کسه دلیل تاب میره قمد غین دیگن نامرد سین اوزن نامرد سن یه نقنق نامردلی حق دیگه بریب سن سین او آدم بسن قولیندن کسه تاب باشه دلیل نه خیر دلم تاپردین Siz Mahmud, yaxshimisiz? Ha, rahmat. Assalomu alaykum, Kenay, tuzimisiz? Charchamayapsizmi? Kenay, durmasiz-chi meni? Xo'p, qayerga boramiz? Ha, bitta dugonamning uyiga borishim kerak. Pul olishim kerak edi. Xo'p, manzilni aytarsiz? Siz yuravering, o'zim ko'rsataman. Xo'p. Qo'zim, seni nima qilsam ekan? Alo. Ha, dadajon. Assalomu alaykum. Nima yangiliklar? Onam oldilarga bordingizmi? Ha, o'g'lim. O'sha yerdan qaytyapman. Dora aytgan ekansan. Onang mendan juda xafa. Uyga qaytishni xohlamadi. Sizga aytgandim u. Endi nima qilamiz? Onamni qanday olib kelamiz? Men yana boraman, o'g'lim. Yana qaytib boraman. Sen xavotir olmagin. O'zing qayerdasan? Hozir ishxonaga ketyapman. Yuk kelish kerak edi. O'zim nazorat qilmasam bo'lmaydi. Bo'pti, o'g'lim. Kechroq xabarlashamiz. Xo'p, dadajon, xo'p. Nima? G'ulom aka bu ishga aralashganmi? Ha. Ashrafni roddomdan olgan g'ulom edi. Keyin uni bir hamshira alishtirib qo'ygan ekan dedik. Bu gapimizga akam ishondi. O'sha kuni onang seni uydan olib chiqib ketgan edi. Qanaqangi vahshiy odamsizlar, a? Sizni faqat Alloh kechirsin. Sizga boshqa gapim yo'q. Qizim, men senga hech narsani yashirmay aytyapman. Bizni kechir. Iltimos sendan, onang bilan ham gaplash. Buni hali ko'ramiz. Nima? Dadajon, nimaga bizdan bularni berkitdingiz? Qizim. O'zim ham bugun bildim. Uyga olib kelmoqchi edim. Lekin mendan qattiq xafa bo'pti. Bo'ldi, dadajon. Meni o'sha yerga olib boring. O'zim ularni ko'ndiraman. Men ko'ndira olmagan. Sen qanday ko'ndirasan? Ko'ndiraman. Xavotir olmang. Hozir kiyimimni almashtirib chiqay. Birga borib kelamiz. Mayli. Assalomu alaykum, xo'jayin. Yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Nima gap? Siz anchadan beri bitta odam poylab o'tiruvdi. Hozir emas, keyin kelsin. Hozir kayfiyatim ham yo'q, vaqtim ham yo'q. Ashraf. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizda bir muhim ishim bor edi. Aldaro kela olasizmi hozir? Sal ishlarim ko'proq edi. Qozim haqida edi. Men Qozim o'g'ay otasiman. Sizga bir narsa ko'rsatmoqchi edim. Bu fleshkada unga qarshi ajoyib bir dalil bor. Uni bir ko'rib oling. Keyin bafurja o'tirib gaplashamiz. Yuring. Oy, Mahmudjon, kuttirib qo'ymadimmi? Ha, yo'q, Kenay. Bemalol. Haligi. Mana buni olib qo'ying. A, Kenay, bu nimaga? Shundoq chiroyli yigit, pulsiz yursa yarashmas. Xarajatlaringizga ishlatarsiz. Siz bunga arziysiz. Rahmat, Kenay. Kenayga nima bor? Men nech marta aytishim kerak? Lobar deb chaqiring. Xo'p. Hali yosh bo'lsam.
Bo'pti, keni qayerga boram? Yo'q, lobar qayerga boramiz? Ana, bu boshqa gap. Haligi mehmonxonaga boramiz. Ha. Bo'ldi. Ha, haligi yana noto'g'ri tushunmang. Mehmonxonada pullik ishim bor. Mollarimni yig'ishtirib yurgandim. Bo'ldi. Haligi bitta odam bilan ko'rishib, gaplashib olishim kerak. Bo'pti, xo'p, ketdigunda. Qani yuring. Buni qayerdan oldingiz? Siz ola qo'ying. Hozir bunga nima berish haqida gaplashaylik. Yaxshi. Qancha so'raysiz? Menga ortiqcha pul kerak emas. Buni Kozimga ko'rsatganimda undan 4 xonali uy talab qilgan edim. Lekin u padari qusur bermadi. Shu xolosmi? Boshqa hech narsa kerak emasmi? Yo'q. Yaxshi. Buni ichida siz xohlayotgan ikkita uyga yetadigan pul bor. Koda to'rtta yetdi. Bor ekan u mard odamlar. Rahmat sizga. Ha, aytgancha, men ketganimdan keyin buni muzlatib qo'ymaysizmi? Men o'g'lingizga o'xshagan nomardmasman, xavotir olmang. Rahmat sizga. Salom. Rahmat. Salomat bo'ling. Shu odatim hech qolmadi-da. Yana qop ketibdi-yu. Ha, qizim, telefoningni qoldiribsan-u? Ha, rahmat. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Ha, tinchlik. Hech narsa. Qayerga ketyapsan? Haligi Ashrafni yoniga kirib chiqay. Mayli, yaxshi bor. Xo'p. Aka, kechirasiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hali sizni mana bu yerda ko'rgan edim o'tirganingizni. Kimni oldiga kelgansiz o'zi? Ha, men Ashraf oldiga kelgan edim. Ashraf siz bilan biror ish qilyaptimi? Yo'q, boshqa masalada kelishib oldik. Bu yerga endi qaytib kelmayman. Mayli, salomat bo'ling. Opa, keling. Bu yerda Kozimni dadasi nima qilyapti? Menga bir ma'lumot olib kelibdi. O'sha avtohalokatga oid. Bir ko'rasizmi siz ham? Albatta olaman. Mana. Voy. Buni qanday qilib uddaladingiz? Axir uni o'g'irlagandik-ku. Nima dedingiz? Yo'q narsa, sen buni nima qilasan? Bugun Rano bilan gaplashgandim. Bechara juda ham qiynalibdi. Xullas, Kozim bilan o'sha boshlagan o'yinimizni oxirigacha yetkazib qo'yishimiz kerak. Nima, uni qamatmoqchimisan? Ha, Kozim qamaladi. Faqat shundagina adolat qaror topishi mumkin. Yo'q, Ashraf, unday qilma. Bilmaydigan narsalaring bor. Bilmaydigan narsam ko'p. Uni hali birma-bir aytib berishingiz kerak. Lekin Kozim haqida yana nima bilmaydigan narsam bo'lishi mumkin. Kozim haqida emas.
men haqimda. Buni senga keyinroq aytaman. Kel, shuni menga ber. Iltimos sizdan men ishlarimga aralashmang. Hop, maylimmi? Ish qilib bu ana Narimonni tanishlardan emasmikin? Yoki men haqimda Ashrafga aytgani keldimikin? Hojar ham Ashrafning oldiga kirib ketdi. Nima qilsam ekan? Yo uni hozir orqasidan borsam ekan. Assalomu alaykum, opa, yaxshimisiz? Halima, qayerdasiz? O'sha har doimgi boradigan joyimizda. Hozir boraman, kutib turinglar. Tinchlikmi, opa, nima bo'ldi? Borganda gaplashamiz, xo'p. Xo'p. Bo'pti. Mayli bo'lmasa, men mashinada bo'lib turaman. Voy, yuring. Sovuqda turasizmi? Ichkarida o'tirib turasiz. O'tiradigan joy bor. Ha, mayli, yuring. Bo'lmasa mana shu yerda o'tirib turing. Hozir chiqaman, xo'p? Xo'p, bemalol. Maryamga telefon qilsammikan? Yana dadasini oldida bo'lsa, o'ziga gap deyib qolmasin. Abba. Voy, belimi. Aka, o'z nima qilayotganingiz u yoqda? Karim bilan Salohga ish buyurgan edim. Ertalabdan biri yo'q. Ish shuni o'zim qilib qo'yib debman-da. Lekin yaqinroq senga gapim bor. Bunda keyin ana Hojar bor-u. Bu yoqqa kelib ketadigan ayol. Xo'sh. O'sha ayol Hojayning opasi ekan. Siz qayerdan eshitdingiz? Sukro gapir. Biroq eshitib qolmasin. Amaki bilan gaplashayotganini eshitib qoldim. Yo'q, yana nimalarni eshitdingiz? Hammasini eshitdim. Hammasini. Xullas, u odam Hojayinning oilasini tarqatib yuborgan odam ekan. Yo'q. Ha? Bu haqda Hojayinga aytdingizmi? Yo'q, albatta. Qanaq qilib aytishni bilmay turibman. Aka, yaxshisi siz indamang. Keling, bir o'tirib ikkalamiz gaplashaylik. Ha? Keyin bir yo'lini toparmiz. Maylimi? Bo'ldi. Kelishdik. Bo'pti. Yana u bu kimga aytib yurmagin-a, adis? Bilasan-a, anu jahlim yomon. Yaxshi. O'salah. Mamindog'ing gap bor. Sen bilding degani hamma biladi degani yo'q, ahmoq. O'zi shu kamaydi. Eshitaman. Mahmud, tepaga choy olib chiqib bera olmaysizmi? Haligi xona xizmatchisi yo'q ekan, do'konam bilan o'tirgandik, iltimos. Xo'p. Ha, aytgancha, 418-xona. $1000 berib o'ziga xizmatkor qilib oldi-yu. Kechirasiz. Restoraningiz qaysi tarafda? O'ng tarafdan to'g'riga yurasiz. Rahmat. Sog' bo'ling.
Ha, shirab qalaysan, yaxshimisan? Yaxshi yetib oldingmi? Ha, qozim, qadirdonim. Qalaysan, ahvollaring yaxshimi? Ha, yaxshi. Qozim, ke, ko'rishib olaylik bir masala bo'yicha. Mayli, ko'rishamiz. Qanaqa masala bo'yicha? Hozir otang bilan ko'rishdim. Menga bir narsa berdim. Ochirog'i bir fleshka. Xo'sh, sen o'sha fleshkaning ichida nima borligini taxmin qila olasanmi? Yo'q, bo'lishi mumkin emas. U Lola dedi-ku. Men o'g'aman deganda qanday qilib seni qo'ling tushadi? Aytayapman-u, otang berdi buni, otang. Xullas, boya o'zing aytding. Agar menga qarshi biror dalil topa olsang, mayli qamat deding. G'ing demayman deding, to'g'rimi? Yo'q. Men uni qidamadim. Tan olmayman. Uni qidaganim yo'q. Ke, ko'rishib olaylik, iltimos. Hamma gapni telefonda gapirib bo'lding-ku. Endi yana nimani gaplashaman sen bilan? Men qamalmasligim kerak. Qamalmasligim kerak. Tushunyapsanmi, qamalmasligim kerak. Ra'noni vijdon azobida qiynamoqchimisan? Men u bilan ajrashaman. Sen meni qamatmaysan. Men u bilan ajrashaman, rozimisan? Nima deding? Men u bilan ajrashaman. Ha, Ra'no bilan ajrashaman. Ha, ajrashaman. Ajrashaman. Nechinchi xona 418 mida? Qayerda ekan bular? Yo'rda nima qiladi o'zi? Nikoh senga o'yinchoqmi? Opa, axir videoni ko'rdik-ku. U yerda mashinada urgani ham bor. Ikkalamizni ajrashishimiz og'riyapti. Keyin sizga tahdid qildi. Ra'no bilan ajrashasan dedi. Jim, Ra'no bizni kuzatyapti. Ra'noni nega javobini berding, ahmoq?